Şiir nomi? Orzudagi sevgi. Orzudagi sevgi. Men orzu qilaman shunday sevgini. Qalbida tutmasa dunyoviy g'araz, menga baxsh etsa-yu sof yuragini va talab qilmasa hech qanday evas. Men orzu qilaman shunday sevgini. Tushida har kuni ko'rgandek bo'lsa, qo'limga qadalgan chog'i bir tikon, yuragiga xanjar kirgandek bo'lsa. Men orzu qilaman shunday sevgini. Mensiz gulzorlarda keza olmasa, temir matonati sabri dastidan og'ir kunlar meni eza olmasa. Men orzu qilaman shunday sevgini. Hatto havas qilsa oy tunda ko'rib, quyoshning nigohi erib suvlardek oqib tushsa edi xayollar surib. Men orzu qilaman shunday sevgini. Tog'lar o'rtamizga tushsa ham zalvor chirmashib chiqsagu ikki tomondan cho'qqida ko'rishsak yana beg'ubor. Men orzu qilaman shunday sevgini. Faqat istab meni yashasa rozim, 7.5 milliard ovozlar ichra tanib olsa edi mening ovozim. Men orzu qilaman shunday sevgini. Yoza bilmasa ham go'zal bayt g'azal, begona nigohga qaramoqlikdan o'limni ming bora sanasi afzal. Men orzu qilaman qilaveraman tan ichra bu jonim bo'lsa-da halak, shoyat orzularim ushalib, ey voh, Tangrim ravo ko'rsa menga bir malak. Yes, salom.